Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa bo'lgan fokuslarni sirlari bilan birga ularni ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Siz kutgan, siz xohlagan fokuslar mana shu kanalda sirlari bilan birga joylanadi. Ularni doimgidek ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Umid Fokusni Instagram sahifasini ham kuzatib boring. Ushbu sahifaga kirsangiz, qisqa oson fokuslar bor. Ularni ko'rib tezda o'rganib olasiz. Bugun sizlarga bitta murakkab fokus, ikkita juda ham oson fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Umumiy 3 dona fokuslarni har doimgidek ko'rib, sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Marhamat, fokuslar tomosha qilamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz, shu haqida albatta video ostida kommentariyaga o'z izohingizni yozib qoldiring. Siz xohlagan, siz kutgan fokuslar kelasi video roliklarimizda bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz. Qiziq fokus, to'g'rimi? Bu fokusning siri juda ham oson. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, faqat bir shart, video rolikda oxirigacha kuzating. Fokus siri juda ham oson. Tangalar 2 dona bo'ladi. Tangalarning birini bu qo'lingizga yashirib, ikkinchisini mana bunday qilib tutib ko'rsatasiz. Chalg'ituvchi harakatlar va mana bu tanga yashirilgan qo'lingiz bilan futbolkangizning tag qismidan tortasiz. Bu tangani esa futbolkaning orqasidan mana bunday qilib izini chiqarasiz. Buni tangani mana bu bosh barmoq bilan itarib turasiz. Shunda fokus effektini chiqadi mana. Tangani ko'rsatasiz, mana bu qo'lingizdagi tangani xuddi futbolkadan chiqarib olgandek qilib ko'rsatasiz. Mana e'tibor bering, tangani ko'rsatasiz. Ikkita harakat bir-biriga bog'liq. Tangani xuddi uzib olgandek qilib ko'rsatganingizda bu tangani qo'lingizga yana yashirasiz. E'tibor bering. Tangani ko'rsataman va hop, tangani uzib oldim. Bu futbolka ortidagi tanga bu qo'lingizga yashiriladi va yana tangani mana bu tanga bor qo'lingizga olasiz, ko'rsatasiz. Fokusni futbolkam butun degandek yakunlaysiz. Albatta bu fokusni siz ham bajara olasiz, sinab ko'ring. Mendan ham zo'r qilib ko'rsata olishingiz mumkin. Fokus siri mana shu edi. Qiziqarli fokus, to'g'rimi? Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, faqat bir shart, video rolikni diqqat bilan kuzatishda davom eting. Fokusni asosiy siri bu yerda ikkita ruchka qopqog'i bo'ladi. Biri ruchkada turadi, ikkinchisi bu qo'lingizda mana bunday tartibda turish kerak. Ko'rsatkich va bosh barmog'ingiz bilan ruchkani qopqog'ini yashirib turasiz. Bunday ruchka qopqog'ini tutasiz. Ruchkani men mana bunday qilib ko'rsatyapman va tikka qilyapman. Mana bunday qilib ruchkani buryapman. Ana endi ruchkani olyapman, qopqoq tomonini pastga qilyapman va qopqog'ini ushlab tortyapman. Bu yerda ruchka qopqog'i joyida turadi. Men ruchka qopqog'ini mana bunday yechib olgandek qilib ko'rsatyapman. Hamma harakatlar bir-biriga bog'liq. Ruchka qopqog'ini men mana bunday qilib yechib olgandek qilib ko'rsatyapman. Aslida ruchka qopqog'i joyida tezkor harakatlar bilan yashirib olyapman. Ruchka qopqog'ini olyapman. Og'zimga solyapman. Va bitta puflab ruchka qopqog'ini joyiga qo'yib qo'ygandek qilib ko'rsatyapman. Fokusni siz ham albatta sinab ko'ring, oynaga qarab 2-3 kun mashq qilsangiz, mendan ham zo'r qilib bajara olishingiz mumkin. Fokus siri mana shu edi. We'll be right back.
Ajoyib fokus, to'g'rimi? Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokusni qanday? Fokusni aytaman, videorolikda diqqat bilan kuzatishda davom eting. Bu fokusni ko'rsatishdan oldin qisqa tayyorgarlik ko'rishingiz kerak bo'ladi. 1 litrli Pepsi'ni yoki Fanta'ni sizga qanaqa suv yoqsa ham 2 xil suv tanlab olasiz. Menda 1 litrli Pepsi. Buni mana bu remen ostiga remenga qistirib olaman. Buni esa kostyumim yopib turadi. Mana bunday to'g'ri tartibdamiz. Pepsi'ni bu og'zi sal uqulon turish kerak, olishga udobna bo'lgani. Ana endi Pepsi'ni joylab oldik. Fanta, yarım litrli Fanta. Bunu cho'ntagingizga solasiz. Jeans shimni cho'ntagiga mana bunday qilib uqulon qilib solib olganman. Nimaga uqulon? Buni olish oson bo'lishi uchun. Ana endi fokusni ko'rsatishga tayyormiz. Menga mana bunday korzinka paketi kerak bo'ladi. Qog'oz paketi. Bu paketni men fokusni ko'rsatishdan oldin ozgina ishlov berib olganman. Ya'ni mana bu qismini qaychi bilan qirqib olganman. Men paketni yoyib ko'rsatyapman. Mana bu qismini sizga ko'rsatmayapman. Birinchi bo'lib 05 Fanta'ni olish kerak bo'ladi. Chap qo'lim bilan chap qo'lim ko'rsatyapman. Paketni ichiga qo'limni solyapman. E'tibor bering, mana bu Pepsi va Fanta'ni paket yashirib turibdi ro'paradagi odamlardan. Bu ko'rinib qolmaslik kerak. Qo'limni solyapman. Bu qo'lim mana bu ortidan chiqyapti. Va mana shu qo'lim bilan mana bu Fanta'ni men xuddi paket ichidan olgandek qilib ko'rsatyapman. Fanta'ni oldik, ana endi o'ng qo'lim bilan xuddi shunday qilib Pepsi'ni olaman. Qo'lim paket ichiga solyapman. Mana bunday qilib. Bu o'ng qo'lim, barmoqlarim Pepsi'ni mana bu uchidan ushlab tortyapti. Mana bunday. Xuddi paket ichidan Pepsi chiqib qolgandek ko'rinish kerak. Siz ham mana shunday tartibda, mana shu harakatlar bilan bu fokusni mendan ham mukammal qilib bajarishingiz mumkin. Albatta sinab ko'ring. Fokus sizda ham o'xshaydi. Fokus nima edi?